kunning eng muhim yangiliklari bilan namangan yoshlar media markazining asosiy xabarlar dasturi bugun dasturimizda xalqaro gullar festivaliga tayyorgarlik avjida namanganda bayramona dron shou bo'lib o'tdi viloyat hokimi shavkatjon Abdurazoqov mingbuloq tumanidagi qolgan daryo mahallasida nuroniylar bilan uchrashdi madaniyat vaziri ozodbek nazarbekov namanganda maqom kechasida ishtirok etdi namanganda aholini emlash ishlari qachon boshlanadi kimlar birinchi navbatda bilamizki har yili yurtimizning turli xil viloyatlarida jumladan bizning namangan viloyatida ham gullar festivali bo'lib o'tadi bu yil namangan hokimligi tomonidan 20 milliard so'm pul mablag'i gullar festivali uchun ajratildi bu esa bu yilgi festival o'zgacha tusda bo'lishdan dalolat bermoqda ana endi esa namanganlik gulsevar bog'bonlarimiz bu jarayonga qanday tayyorgarlik ko'rishmoqda hozirgi lavhamiz shu haqida assalomu alaykum ho'rimang valaykum assalom xaxssiz rahmat biz bu yerga yo jurnalistlar maktabidan tashrif buyurdik sizdan kayfiyatingiz qanday deb so'ramayman chunki bunday chiroyli kunlar orasida yurgan insonni kayfiyati albatta a'lo darajada bo'lishi mumkin chunki bizning o'zimizning ham kayfiyatimiz bu yerga tashrif buyurganimizdan juda ham ko'tarinki ruhga aylanib qoldi aytingchi bu yilgi gul festivali uchun necha turdagi gullarni parvarish qilmoqdasiz hozir e, 60 yillikka mana bobur bog'imizga petuniya, salviya tages chinigul matrikashka degan gullarni yetishtiryapmiz bu yilgi festivalimizda 32-33 ta xil navi gullarimizni qatnashamiz hozir bu gullarni nami haqida bizga ozgina bo'lsa ham ma'lumot bera olasizmi ha bu gullarimiz e, gvozika degan gullarimiz may oyida ekiladi e, bir yil davomida de gullarni olamiz bular asosiy tadbirlarga e, to'ylarga sotiladi aytingchi shu issiqxonada gul parvarishi uchun shogirdlaringiz ham bormi shogirdlarimiz ishchi o'rinlarimiz o'ttizdan ortiq ellikta issiqxonada ishlaydi shogirdlarimiz o'ttizdan ortiq shogirdlarimiz bor ularning oylik maoshlarichi oylik e, maoshlari bir oyda ikki million bir yarim milliondan beryapmiz demak bitta oilani bemalol tebarasish alata mumkin kelajakda e, rejalarimiz katta yana e, ishchi o'rin yaratib issiqxonani kengaytirish yevropa davlatga mana shu chet ellarga namangandan gulni eksport qilishni yo'lga qo'yamiz xudo xohlasa chindan ham bizning o'zbek xalqi mehnatkash xalq ona yerimiz esa qudratli kuchga ega Cho'lo biyobonga borib bir cho'p suxsangiz bog'i bo'ston bo'ladi gulirayhonlar ila chamanzor bo'ladi Ergash va zohidjon mamazaliyev asosiy xabarlar uchun keyingi dasturlarimizda ko'rganda ko'rishguncha ayni damda namangan yani shahrida joylashgan afsonalar vodiysi istirohat bog'ida ilk bora dronlar shousi bo'lishi kutilmoqda ushbu shouda besh yuzdan ortiq dronlar uchiriladi farg'ona andijondan ko'plab tomoshabinlar kelganligini ko'rishingiz mumkin <laughs> ushbu qishloq tarixi bilan qiziqdi hozirda bu yerda uch yarim mingga yaqin aholi istiqomat qiladi viloyat hokimi ushbu mahallani obod qilishda fuqarolarni ham faoliyatga chaqirdi eski klub o'rnida workout, kichik kutubxona sport maydonchalari tashkil etishni taklif qildi shundan so'ng toptiq aziz masjidida qur'on tilovat qilinib yurtimizga tinchlik farovonlik xalqimizga salomatlik va saodat tilab duo o'qildi bugun o'zbekiston yoshlari uchun hamma eshiklar ochilyapti hamma shart şer sharoitlar yaratilyapti prezidentimiz boshchiliklarida bugun imkoniyat eshiklari yoshlar uchun ochilyapti mana shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib qolishinglarni judayam qisqama bugun davlatimiz rahbarini mana shu oldimizga qo'yayotgan vazifalar shundan iboratki shu kerak bo'lsa xalqimizni shu uyma uy eshikma eshik yurib bizni ishimiz shu katta katta iste'dodlarni kashf qilish ularga imkoniyat yaratish ularga sharoit yaratish har bir yo'nalishda işte. yaratilayotgan sharoitlarni to'g'ri inobatga olgan holda undan unumli foydalanib mana shu jamiyatda o'zimizni o'rnimizni topa olsak xolis sizlar uchun yoshlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar hozirda biz turgan sovutish kamerasida 13 uch turdagi boshqariluvchi yuqumli kasalliklarga qarshi vaksinalar saqlanmoqda shu bilan birga COVID-19 virusini aniqlash ishlatiladigan testlar ham mavjud test kunlarida aynan ushbu omborga covid 19 virusiga qarshi vaksinalar olib kelib joylashtiriladi bizda hozircha viloyat bo'yicha birinchi navbatda o'sha kasallikka ko'proq murojaat duch keladigan tibbiyot xodimlarini emlash rejalashtirilgan buning uchun biz o'ttiz besh ming ellik to'qqiz nafar tibbiyot xodimlarini birinchi etapda emlash rejalashtirilgan hozirda ushbu tibbiyot xodimlarini ro'yxatlari tuzilgan shakllantirilgan joylarda emlash brigadalari tashkil etilgan har bitta emlash brigadasiga bittadan vrach bittadan vaksinator bittadan dublyor hamda registratsiya qilish uchun registratorlar tayinlab familiyarniy olib familiya ismi shariflari bilan bularni ro'yxati shakllantirib qo'yildi <imk> vaksinalar o'sha gavi proyekti asosida qurilgan maxsus sovutgich kameralarimiz ikkita o'rnatilgan shu ikkala sovutgich kameralarda bundan tashqari qo'shimcha ravishda uh, o'sha yunistef tarafidan berilgan uh, sovutgich va muzlatgichlarda saqlab kelinadi so'nggi yangiliklarimiz shulardan iborat edi albatta asosiy xabarlar dasturini kuzatishda davom <laughs> eting <laughs> salomat bo'ling